Samarqand fasondagi darvozalarni ko'rganmisizlar? Mana sizlarga haqiqiy shohona Samarqand fasondagi darvozalar. Ko'ringlar, bu darvozalar juda ham chiroyli hamda sifatli qilib ishlab chiqarilgan. Ayniqsa mana bu darvozani ko'ringlar. Uddaliga nima desa bo'ladi, Mudofaa vazirligining darvozasini eslatadi. Chiroyli, viqorli, kiborli. Demak, hozirgi videomizda sizlarga juda ham chiroyli darvozalarni ko'rsatamiz. Tomosha qilinglar, mana bu haytek ko'rinishidagi butun bir vujudi nerjavaga, ya'ni aksingiz ko'rinadigan darvoza. Samarqand fasondagi darvozalar mana bu yerda ham bor. Ya'ni rangi shunaqasidan hamda qora rangidan. Qaytgancha do'stlar, qaranglar, videorolikni oxirgacha tomosha qilsangiz, 1 kvadrat metri 200 ming so'mlik darvoza ham bor. Usta shu haqida gapiradi. Agar qiynalgan bo'lsangiz, arzonlashtirilgan narxda sizga yasab berishadi. Demak, unda videorolik zo'r bo'ladi. Men adres bilan tanishtiraman. Adres Namangan shahri, Lola Jahon bozoriga yaqinroq joyda joylashgan. Ekranga nomor yozib qo'yamiz. Videorolikni oxirgacha tomosha qilsangiz, ustalar ham shu yerda turishibdi mana. Hozir videorolikni boshlaymiz. Demak, unda biz boshlaymiz. Bittadan like bosib qo'yinglar agar sizlarga malol kelmasa, chunki darvoza videosi zo'r, zo'r darvozalar yig'ilgan. Qanonda biz boshladik. Usta Xurshidbek, qilasiz, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Ishlaringiz yaxshimi? Xudoga shukr, Allohga shukr, yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Darvozalar haqiqatan juda go'zal. Hammasi naqshinkor hamda bejirim darvozalar. Hozir mana shularning hammasini narxi hamda stenkasi qalinligi haqida gaplashamiz. Do'stlar, qarang, boshlashdan oldin so'raymasizlardan bonus bormi? Bonus, xudo xohlasa bonusimiz bor, faqat bir donaga. Darvoza zaruriyat bo'lib qolgan, sharoiti og'irroq oila bo'ladigan bo'lsa, bitta darvozani, pechat darvoza, Istanbulga pechat darvozani kvadratini 200 ming so'mdan yasab o'rnatib beramiz, faqat vodiyni ichiga. Gap yo'q. Do'stlar, qaranglar, 1 kvadrat metri 200 ming so'mlik darvoza yasab berishar ekan. Mana shuning uchun ekranga atayni yozib qo'ydim. Kimdir ko'rsa, kirib tomosha qilib o'z uchun nima deydi, zakaz beradi deb. Faqat qiynalgan oila uchun. Qiynalgan oila uchun imkoniyatimizdan kelib chiqqan holatda hozircha bir donaga 200 ming so'mdan qilib beramiz. Gap yo'q. Malades, sizga men tomonidan bitta like. Bo'lmasam qarang, boshlaymiz. Mana shu darvozadan boshlaymiz. Xo'p, bu darvozadan darvozani boshlashdan oldin avvalambor assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bugun mana bir qator darvozalarimiz tayyor bo'ldi. Sinfga qilishdan oldin ma'lumotini berib o'tamiz. Xo'p, bu darvozamiz Samarqand fason, o'sha trendda bo'lgan 2024-yilda ham trendga chiqadigan darvozamiz. Samarqand Urgutga olganmiz. Darvozamizni razmeri in 380, balandligi 335 bo'lgan. Xo'p, darvozamizga ishlatgan materiallarimiz ikion stoykasi tagi rossiyskiy o'lli shivillar. Asosan darvozamizga rossiyskiy shivillar ishlatamiz, albatta zakazga, dogovorga qarab. O profillerimiz, ramka qismi shanir tomon taglari 1.2 stenka, o'rta qovurg'alari 1.5lik bo'lgan, qora qalin profillarda 2.2larimiz ham hammasi qalinda bo'lgan. Listimiz tagi 1.8 plyusovoy bo'lgan, ikkinchi qavatiga riflonka list tushgan. Listimizni eng kamida 1.8 qo'yamiz, 1.8 dan 2.5gacha. 2.5lik listimiz ba'zi bir holatda keman qolishi mumkin yoki vanna holati qolishi mumkin. O'shani holatiga qarab plyusovoy hozirgi kunda 1.8 plyusovoy listimiz juda ham zo'r chiqyapti. Shundan bosib beryapmiz. Endi kraskasiga keladigan bo'lsa, kraskamiz toza original banishnik kraska sepkamiz. Tagi koричневый rang, ustiga gold svet qilib berilgan, darvozamiz toza banishnik lakla sep berganmiz. Darvozamizga keyin nalishning qismi, tumba qismi ham e'tibor berasiz, ikki qavatli holati bo'lgan. Orqasida ham listi bor, o'zuna chang bo'libdi. Orqasida ham listi bor, oldida ham tumbasi bor. Bir qavat tumbani o'zi emas darvoza. Orqa qismini atani ko'rsatamiz. Orqa qismlari mana shunaqa ikki qavatli holatda, shunaqangi holatda bo'ladi. Center zamok. Center zamoklar. Mana bu tomondagilar ham ikki qavatli holatda, shunaqangi holatda chiqadi. Uch qavat bo'ladigan bo'lsa, oxirgi darvozamizdagi tiks holatda bo'ladi. Zo'r. Endi biz nima qilamiz? Oldi tarafdan suhbatimizni davom etamiz. Siz sentrda turib gapiravering. Xo'p, darvozamizni narxiga keladigan bo'lsak, bu darvozani xuddi shu ko'rinishda 1 million 150 ming so'mdan 1 million 600 ming so'mgacha yasab beramiz. Bu shunaqangi holatda qalin material, original variant bo'ladigan bo'lsa, 1 million 250 ming so'mdanga olganmiz zakazni buni. Hozir mana shu darvozani 1 metr kvadrati 1 million 350 ming so'm. 1 million 350 ming so'mdan original holati qalin material, toza banishnik kraskali sepilgan varianti bu. Adashmasam, boshqa joylarda nech bilan qilishyapti? Xo'p, bu darvozani xuddi shunaqangi materialda 1 million 450 ming qilayotgan joy ham bor, 1.5 million qilayotgan ham joy ham bor. Bizniki o'zi 1 million 350 ming so'mdan. O'tgan safargi videoyimizda ham 1 million 350 ming so'm narxi aytganmiz. O'sha videodan olingan zakaz hammasi.
gap yo'q, lekin chiroyli darvoza, chiroyli darvozaga uncha qimmat bo'lmagan narxni qo'shibdi. Endi mana shu darvozani turishini ish bilan. Xo'p, bu darvozani turishini 17 million so'mga olganmiz. O'z ozgina o'tgan 17 million so'mdan laxtagini o'tib berib 17 million so'mga olganmiz. Obshik summasi 17 million so'm. Katta va qorli darvoza ekan. Biz endi keyingi darvoza bilan tanishamiz. Bu ham pachta bir xillagan, lekin naqshlari ajoyib ekan. 2012 bir xil, lekin mana naqshni yaqindan ko'rsatmadim nariga darvozani. Mana shu darvozani ko'rsangiz, keyingi oldingi darvozani ham xuddi shunaqa naqshga ega ekanligini bilib olasiz. Razmerlari nechchi? Xo'p, bu razmerimiz bu ham Samarqand fason, ikkitasi bir xil, faqat rangida farqi bor. Biz tushuntirib o'tamiz buni. Razmeri 380 ga 390 razmer. Samarqand ishtixonga olgan zakasimiz bu. Xo'p, materiali, ishlagan materialimiz deyarli bir xil. 2 yon stoykasi tagi o'lli rossiyskiy shevellar, profillarimiz chanir tomon taglari 1.3 stenka, o'rtari 1.5. Xo'p, 2 gig profillarimizdan hammasi qora qalin profillar bo'lgan. Listimiz 1.8 plus va ustidagi reflonka list toza banishni kraska sepkanmiz. Gullari ham juda ham chiroyli holatda chiqqan. Endi ikkita darvoza bilan farqi, rangida farqi bor. Buni ochkarishnivey bo'lgan. Egalar shu svetni tanlaganlar, ochkarishnivey deb sepkanmiz. Keyin tevasidagi gulida farqi bor. U darvozamiz guli boshqacha bo'lgan, bunisi boshqacha bo'lgan. Farqi shunda, rangida, tevasidagi gulida va razmirda ham farqi bor. Albatta, razmirda farqi bor. Xo'p, bu darvozamizni ham kvadrat metri 1,250,000 so'mdan olganmiz. Xo'p, obsh summasi 1,600 dollarga to'g'ri kelgan. O'zgina laxtagi bo'lgan 1,600 dollarga yasab berganmiz buni. Demak, 1,600 dollarga yaqini shunaqa. 1,600 dollar darvoza bitgan. Dastavkalari qanaqa? Xo'p, dastavkalarimiz butun O'zbekiston bo'ylab ustanovka dastavkamiz mutlaqo bepul. Boshqa davlatlargacha? Boshqa davlat, qo'shni davlatlarga bo'ladigan bo'lsa, kelishuv asosida neytralka zonagacha ober beramiz, u yog'i bizdan. Xo'p, ustanovka qilib berin deyishadigan bo'lsa, tamojniyada ozgina rasvoti bor, berishadigan bo'lsa, kelishib qolsak, o'tib ustanovka ham qilib beramiz. Demak, Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'iston, Turkmaniston, shunaqa davlatlarga neytral zonasigacha yetkazib berasiz, kelishib olsangiz, o'rnatib ham berasiz. Kelishib olsak, o'rnatib ham beramiz. Demak, ularga ham yasab berishar ekan. Usta, qarang, mana shu yerda bitta narsa so'rayman. Darvozalarni hozir tanishda davom etamiz. O'zingiz ham ish qilasizmi? Nima ish qilasiz bu yerda? Albatta, biz o'zimiz ham shu sohaga kirganimizga, xo'p, 2010-2009-yil kirib kelganman. O'zim shogird bo'lib, asli bizning soham kraskachi ustaman. Kraskachilikka shogird tushib, yillar davomida o'zimiz shu sohani o'rganganmiz, sexlarda ishchi bo'lib yurganmiz. Alloh nasib qilib, mana o'zimiz mustaqil bo'lib ish boshlaganmiz. Sohani o'zimiz egasimiz, yaxshi tushunamiz. Kraskachi ustaman o'zim. Demak, aytish bo'yicha tishi chiqqandan biri usta. Chunki kraskachi usta degani bu katta usta degani, kraskani uncha odam sepa olmaydi. Endi bu darvoza haqida gaplashamiz, do'stim. Bu katta darvoza ekan. Narigi darvozaga qaraganda ozgina yana balandroq ekan. Gapiravering. Albatta, bu darvozamiz ham Samarqand fason. Asosiy bu safargi videoyimizga shu darvozalar to'g'ri keldi. Bundan zakaz juda ko'p oldik, chunki nomiga yarasha haqiqiy shohona darvoza. Narxi ham o'ta qimmat emas, o'ta pastdagi emas, o'rta me'yordagi darvoza, lekin ko'rinish, dizayn tomonlama juda ham chiroyli chiqqan. Razmeri buniki narigindan 10 sm farqi bor, 380 390, faqat endi bo'yida ozgina farqi bor buni. Xo'p, bu darvozamiz Farg'onaga o'ramga olganmiz. Materiallari hammasi deyarli buniki ham bir xil, ikkita yon stoykasi tagi o'lli rossiyskiy shevellar, profillari 1.7 ga 1.5, listlarimiz 1.8 plus va ustidagi reflonka list. Xo'p, kraskamiz ham banishni original kraska, chunki 1,250,000 so'mlik holatda original banishni kraska sepamiz, toza lak sep beramiz. Garantiya berasizlarmi kraskasi? Garantiyamiz, xudo xohlasa, usti yopiq joyda turadigan bo'lsa, o'rnatgan darvozalarimiz 5 yil oldin o'rnatgan darvozalarimiz sifati zo'r holatda turibdi hozirgacha. Faqat tepa yopiq turish kerak. Albatta, tepa yopiq bo'ladigan bo'lsa, 5 yil 10 yilgacha sifati yaxshi turadi. Banishni kraskada bo'lsa, litrovka kraskaga, lekin uncha muddatga garantiya bera olmaymiz. Chunki hadeb yomg'ir tushaversa, tushaversa, suv kelaversa, har qanday temirda kraska ajralish boshlaydi. To'g'ri gapingiz. Albatta. Xo'p, buni 1 kvadrat metri 1,250,000 so'm, uchtasi materiali bir xil ishlagan. Hammasini bir xil narxda olganmiz, materiali ham bir xil bo'lgan. Obshiy summasi adashmasam 20 millionga to'g'ri kelgan. Buni ham ozgina laxtagini o'tib berganmiz, 20 millionga olganmiz. Zo'r usta, bemalol xohlagan vaqtingizda shu ustaga murojaat etib, mana bu yerdagi nomerga zakaz beraverasizlar, chunki yaxshi darvozalarni yaxshi holda tayyorlaydi. Xo'p, endi biz mana bu, nima deydi, mudofaa vazirligini darvozasimi deymizmi? Bu darvozamiz o'tgan safargi videoyimizni ko'rgan kuzatuvchilarimiz bo'lsa, yulduzcha fasolli darvoza qo'yganmiz, kvadrati 200 dollardan bo'lgan. O'sha darvozani arzonlatilgan varianti bu. Arzonlashtirsa ham arzonlashtirgan, endi o'zgargan tomoni u darvozadan farqi,
Xo'p, o'rtasidagi unda smayl gulli yulduzcha qo'yganmiz. U qimmat bo'ladi. Endi bunisi arzonroq bo'ladi. Bu to'nkali bo'ladi, arzonroq bo'lgani uchun bu arzonroq holatga chiqqan. Keyin nalishning qismlarida o'zgina o'zgartirish kiritganmiz. Uni tebasidagi nalishniklari ham arxay holatda bo'lgan. Detalimiz juda ko'p ishlagan edi. Mana nalishning yonidagi necha santimetr chiqqan hozir? Xo'p, nalishniga bu 3 santimetr chiqqan. 30 santimetr tepa taxiyasicha. Tebasi 35. 35, 30 santimetr qo'shimcha darvozaga bezak berilgan desa ham bo'ladi. Albatta. Darvozamiz xo'p, bu 2 qavatli holatda chiqqan, orqasi tekis holatda bo'ladi, 2 qavatli variant. Razmeri xo'p, eni 3.75, balandligi 3.65 bo'lgan. Bu nalishligi bilan obshi razmerida. Xo'z men hammasini obshi razmerini aytayapman, lekin darvozaga mana 2 yonga 35 sentdan chiqarganmiz, tebasiga 40 sent chiqarganmiz bular nalishligi. Darvozani razmeri kichkina bo'ladigan bo'lsa, nalishni qo'shib turib, ko'rinishini shunaqa katta holatga keltirib beramiz. Xo'p, buni materiallari ham ikkita yon stoykasi, tagi rossiyalik o'lli shvillarda bo'lgan. Xo'p, listlarimiz 18 plusovoy bo'lgan. Xo'p, ustidagi riflonka list bosganmiz. Tebadagi gullari ham mana qiz zich holatda qo'yilgan, ozib qolmagan. Nalishniklari ham. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak, 1 million 450 ming so'mdan 1 million 700 ming so'mgacha bo'lgan holatda yasab beramiz. Albatta, materialning o'zgarishiga qarab narxi tushadi. Shu holatini 1 million 650 ming so'mdan yasab berganmiz. 1 million 650 ming so'm. 1 million 650 ming so'mdan. Agar 1 million 450 ming so'mning holatda bo'ladigan bo'lsa, materialni o'zgartiramiz, buni aloqaga chiqishadigan bo'lsa, batafsil ma'lumotini beramiz. Qanaqa material ishlatamiz, qanaqangi holatda chiqadi. Asosiy o'zgaradigani shvillari uniga 12 ga 8 profil, listlar yuqoriroq bo'ladi. Xo'p, 6 ga 4 profillarimiz ham stenkasi yuqoriroq bo'ladi. Kraskamiz banishning toza kraska emas, litrovka devo kraska bo, arzonroq bo'ladi. Shundan qiladigan bo'lsak, kvadrati 200 ming so'mgacha arzonlatsa bo'ladi. Hamma darvozamiz bitta buni emas. Hamma darvozaning kvadratini 200 ming so'mgacha arzonlatsa bo'ladi. Bu hozir umumiy narxi qanchaga bor? Xo'p, buni umumiy narxi adashmasam 23,5 million atrofida chiqqan buniki. 23,5 million. Mana bu kiborlar bo'ladi-yu haligi, mana bo'ladi, qushli haligi darvozani zo'r kerak deydi insonlar uchun mana shu darvozani tavsiya qilamiz. Haqiqatan uy chiroyli turadi. Albatta, salobatli turadi. Endi bitta darvoza bilan uyni dizayni ham juda o'zgarib ketadi-da, darvoza uyni ko'rkiga ko'rib qo'shadi. To'g'ri. Xo'p. Endi mana bunaqa darvozalarni ko'ramiz. Bu ham qo'l mehnati aslida. Xo'p, ruchnoy robota, qo'l mehnati, bu uyni Toshkent fason deganmiz. Buni bu 10 yil oldin juda haligi urfga chiqqan, trendda turgan darvozalar, lekin mana hozirgi kunda ham yasatilyapti. 2 qavatli, 90% 2 qavat 18 list ishlagan. Shu o'rtasidagi joyda 1 qavat qolgan, lekin ko'tarilib chiqqan joylari hammasi 2 qavat plusovoy 18 list bo'lgan. Razmeri 3.50 ga 3.60. Ishlatilgan materiali ikkita yon stoyka tagi o'lli rossiyalik shvillar, profillarimiz 1.7 ga 1.5. Xo'p, listimiz 2 qavat 18 plusovoy, kraskamiz original banishniy kraska. Buni kvadrat metrini 1 million 380 ming so'mdan olganmiz. Narxi qimmat. Sababi bu 2 qavat plusovoy 18 list tushgan Samarqand fason darvozamizniki tagi 1 qavat 18 plusovoy, ustidagi riflonka list. O'shani hisobiga u darvozadan bu qimmatroq chiqqan 2 qavat 18 list bo'lganini hisobiga. Qanchadan buni kvadrati? 1 million 380 ming so'mdan olingan shuni zakasini. Lekin buni ham arzonlatib, bir qavatli qilib ham yozsa bo'ladi. Listini masalan yuqoriroq qilib turib, 1 million 200 ming, 1 million 150 ming variantda chiqarsa bo'ladi. Bir qavatligini 1 milliondan ham chiqarsa bo'ladi bir qavatli holatini. Albatta, kelishuvga qarab. Xo'p, endi bu nima bu? Xo'p, endi bu kichkina darvozachami yoki bu Xorazmga olgan zakasimiz. Xorazmda asosan razmerlar kichkina bo'ladi. Razmer kichkina bo'lgani uchun mana yoniga qo'shimcha nalishnik qilib, razmerini, darvozaning ko'rinishini kattalashtirib berganmiz. Darvozamizni xo'p, bu 1.85 ga 2.60 razmer qilib berganmiz obshi bitishini. Obshi bitishi shunaqangi razmerga to'g'ri kelgan. Darvozani yaqinroqdan ko'rsatamiz. Chunki mana ko'rib olinglar, agar shunaqa darvoza kerak bo'lsa, xorazmliklarga, nukusliklarga. Xorazmga qanchadan yasab berdingiz? Xo'p, buni kvadrat metri mana buni. Ikkitasi bitta uyga. Ha, bitta, ikkalasi bitta uyga. Bu asosiy garaj, mashina kiradigan joy, bu prixodni odam kiradigan ish. Ikkitasi o'sha bitta uyga olgan zakasimiz. Materialimiz bu ham o'lli rossiyalik shvillar, ikkita stoka tagi. Xo'p, 6 ga 4larimiz 1.7 ga 1.5. Listimiz 18 plusovoy 2 qavat.
Faqat shu Nerjevekani tagi bir qavat qoladi xolos. Qolgan joyda punni ikki qavat holatda bo'lgan Nerjevekasi ham mana unaqaligi 0607 emas, 0809 li Nerjeveka bo'lsa ham juda ham chiroyli holatda chiqqan. Shu Nerjevekada variantlar bordi. Tilla sveti bor, nikel sveti bor, qora glans sveti, mat sveti bor. Egalariga shu yo'qdi, shuni yasab berdi. Joyib lekin bor, o'zi qaranglar, vobshe shu zo'rmasi. Qarang. Yo'qayotgan bo'lsa aytinglar, yo'qayapti deb. Like bilan birgalikda. Xo'p, endi bu ikki qavatli. Xo'p, bu ikki qavatli holatda yasalgan. Endi bu darvozamizni, bu high-tech fasonni 1 million 200 ming so'mdan boshlab 1 million 600 ming so'mgacha bo'lgan holatda yasasa bo'ladi. Shu holatini 1 million 450 ming so'mdan yasab berganmiz. 1 million 450 ming. 1 million 450 ming so'm. Agar nerjevaka bo'lmaydigan bo'lsa, 1 million 300 ming so'mdan ham yasab beramiz. Materialni o'zgartiradigan bo'lsak, xo'p, banishli emas, litrovka kraskasi beradigan bo'lsak, 1 million 200 ming so'mgacha darvozani arzonlatsa bo'ladi albatta, kelishuvga qarab. Buni batafsil ma'lumotini beramiz, aloqaga chiqishadigan bo'lsa, qancha so'mdan, qanaqa holatda chiqishini. Mana bu darvoza mashina uchun ekan, mana bu darvozacha esa kirib chiqish uchun ekan. Zo'r o'ylangan, haqiqatdan chiroyli chiqqan. Biz esa nima qilamiz? Mana bu jimjimador Samarqand fasonidagi darvozani yana ko'ramiz. Chunki mana bu yerda ko'rib chiqdik boshqachalarini. Endi esa mana bu yerda boshqa chiroq turibdi. Xo'p, bu darvozamiz ham Samarqand fason darvoza, razmeri 440 370 bo'lgan. Buni nalishni qismlari bor, u to'g'rida turibdi. Nalishniga ham 50 cm, 65 cm tashalgan. Chunki darvozaxona yonida shunaqangi joy bor ekan, yop ketish kerak bo'lgan. Bu standart 35 qo'yamiz. Buni Darvozani yirimasdan bitta ko'raylikchi, mana shu darvozani yonidagi nalishnigi va tepasidagi taxiyasi ham bor-a? Albatta, taxiyasi ham bor. Ha, nalishni bu katta chiqqan. Katta ekan. 55 cm chiqqan, chunki darvozaxonaning yonidagi betonni yopishga to'g'ri kelgan. Egalari shuni xohlaganlar uchun shunaqangi razmerda qildik. Tepasidagi taxiyasi ham o'zi 60-65 adashmasam 65 cm ga to'g'ri kelgan. Do'stlarim. Bu uyni Qashqadaryoga olgan zakazimiz, shuning uchun maydalab qo'yganmiz. Bu darvozalarni ham syomkadagi hammasini maydalab ustunovkaga chiqarib yuboramiz. O'zingiz syomka maydalab deganingiz, qanaqa maydalasizlar buni? Mana shu holatda bo'ladi. Yo'q, shu holatda bo'ladi. Voxana darvozasi shunaqangi holatda, korobkasi maydalab qo'yilgan bo'ladi. O'zi bo'linadigan joylari bor-da. Ha, bo'linadigan joylari bor. U uyga borganda nol holatda keltirib, ustunovkaga qilib beriladi. Keyin zarar yetmaydi, shu. Yo'q, shu darvozalar ham shunaqangi holatda yasalgan, lekin o'sha tevasida svarkan o'rinlar turibdi, agar yo'g'ida ko'rinadigan bo'lsa, o'sha joylardan borib, nol holatga o'rnatib, kraskasini sepib, to'g'rilab beriladi. Ha, aytgancha buni mana shunday holatda hech qachon olib borib bo'lmaydi uzoq viloyatga, chunki og'ir narsa. Endi biz mana bu gapingimizni davom etamiz. Necha pul edi bu darvoza? Xo'p, buni ham kvadrati 1 million 350 ming so'mlik holatda o'lingan. Sabab bu safargi darvozamiz bir xil bo'ldi, narxi ham hamma egalar original holatda tanlashgan, faqat arzon varianti ham bor. Buni shunaqa variant. Qolganini materiali ham bir xil, summasi ham o'zi bir xil holat kelgan. Faqat 1 million 250 ming so'mlik holatda kvadratiga tushganimizda qanchadir laxtak summa chiqib qoladi. 200 ming, 250 ming, o'sha laxtakini o'tib beramiz. Ikki qavatli bu ham. Ikki qavatli, bu ham ikki qavatli. Tagi 1.8 plus bo'lis, usti riflonka list bo'ladi buni ham. Yaqinroqdan ko'rsatamiz. Kraskasi ham o'sha banishni original kraska, tagi to'q koричневый bo'lgan, ustiga gold svet qilib berganmiz. Rangi mana 3 xil svetda rangi bor. Qaysi biri yoqadigan bo'lsa, Viberda egalari ham ko'rib, shu svet deb skrinshot qilib tashlaydigan bo'lsa, o'shani o'zi qilib yasab beramiz. Yoki xuddi shu darvozani qora rangini istayman deydigan odamlar uchun mana. Bu endi bu ham Samarqand fason. Xo'p, rangimiz GK2 o'sha kraskaning rangi bor. Mokri asfalt kraska. Matviy holatda sep berilgan bu. Endi bu arzon varianti. Ko'pchilik aytadi, nimaga deydi, sizda qimmat. Kimdir aytadi, 1 million 200 ming, 1 million 150 ming narxi aytadi. Bir kishi 1 million 600 ming. Qachon arzon bo'ladi? Material o'zgaradi, darvozaning narxi arzon bo'ladi. Hech qachon o'zidan o'zi arzon bo'lib qolmaydi. Shu darvozamizni 1 million 200 ming so'mdan yasab berganmiz. Materiallari faqat shvillarning o'rniga 10x5 profil ishlatganmiz. Profillarimiz ham bruit stenk emas u. Ramkasi mana shu o'shiq-mushiq tomonlari 1-to'rli bo'lgan, oralariga 1-2 ishlatganmiz. Listimiz listini 1.8 bo'lsa beraveramiz, chunki 1.5li list bilan 1.8likning orasida katta tafovut yo'q. Bunaqangi katta tafovut yo'q. Kraskamiz Devo kraska litrovka, 1 million 200 ming so'mlik holatda chiqqan. Zo'r darvoza. Xohlovchilar uchun arzoni ham bor, qimmati ham bor. Ma'lumotini beramiz, materialni tushuntiramiz. Qaysi biridan bo'ladigan bo'lsa, yasab beramiz. Bu ham shunchalik bo'lgan ikki qavat.
Ovoz chiqmaydi. Hozir mana bu darvozalar shumkali? Bular ham shumkali, hammasi shumkali. Bo'shkalar shumkali darvozalar. Shumkali, ikkinchi qavatda mana 18 plusov list tushadigan bo'lsa, mana reflonka list bilan orasiga falga qo'yish shumka qilib qo'yilgan. O'rnatganda tang'ir-tong'ir degan ovoz chiqmaydi bundan. Bir kun kommentariyga kimdir yozibdi, nima u shumka deb. Mana bu darvozani ichiga nima tiqasizlar? Xo'p, buni orasi yaqin bo'lgani uchun bunga falga qo'yamiz. Shunda temir bilan temir tegib, tirq-tirq degan ovoz chiqmasligi uchun, dupillab chiqishligi uchun bunga falga qo'yamiz. Uyda darvozamiz qattiq ovoz chiqaradi, deyshadi-yu. Ana shu darvozalar shumga qilinmagan bo'ladi. Shumga qilinmagan. O'zi urganda, bunda urganda tirq-tirq-tirq qilib temirning ovozi chiqib qoladi. Endi 3 qavatli bo'ladigan bo'lsa, stiklovata solamiz, chunki profilning orasi 4 sent, 5 sentgacha zazor bo'ladi. Zazori yopishligi uchun unga stiklovata solamiz. Bunda zazor ozligi uchun falga solganmiz bunga. 1 200 000 so'mlik variant. Xo'p, mana bunda gullar turibdi. Buni gulni qo'yishga uspet qilmadik. Hamma darvozamizni gulini orqa oldiga sepilganmiz. Mana shuni olib ko'rsataman, qotirmaganmiz. Mana, ha, keyin qotirasizlar-da? Albatta. Orqalarga ham ponni kraskani sepganmiz, tagiga ham ponni kraskalarini sep olganmiz. Chunki buni orqasiga kraska sepmadigan bo'lsa, bir marta yomg'ir yog'ganda keyin zang o'qizadi. Arzon varianti ham, qimmat varianti ham orqalarigacha shu gullarni ham orqalarigacha kraskani sepib, tagilariga ponni sepib, oxirida o'rnatib beramiz. Endi bu gullarimizni xohlasa svarkada o'rnatib beramiz, xohlasa samerezda olib qo'yadigan qo'yamiz. Farqi yo'q. Klient nimani xohlaydigan bo'lsa, mana orqasiga ham kraska. Orqasiga albatta. Buni biz zakaz oladigan bo'lsak, egalari so'ramagan taqdirlarda ham o'zimiz svarkadan boshlanib svarka holatidan boshlangan bo'lsa, shtanga sirkulimiz bor. Qanaqaga dagvor qiladigan bo'lsak, shtanga sirkulli stenkalarni o'lchab tashab turamiz. Kraska bo'layotgan holatini ham har bittasini men o'zim shaxsan tashab turaman. Gruntovka sepilgan holati, imini mana shu gulni orqalariga sepilgan holatlarini egalari birdan ko'rib turadi. Chunki asosan, xo'p, zakasimiz musofirda yurgan akalarimiz zakas berishadi. Musofirdan turib zakas berishganning hisobiga ko'rib turishdan degan maqsadda ijtimoiy tarmoqlar orqali video syomka qilib jo'natib turamiz. Mana bu darvozada endi hozir guli yo'q, gul qo'yib berishadi. Gul bor deb tasavvur qilasiz, xuddi shunaqa deb. Narxi bir xil. Xo'p, ikkitasi narxi bir xil, bitta joyga olganmiz. 1 200 000 so'mlik holatda chiqqan. Endi azizlar, qaranglar, arzon darvozani ham ko'ramiz, shtampovka, ya'ni nima deydi, bosma darvoza, ya'ni pechat darvoza deb atashadi mana shu darvozani. Yaxshi darvoza bu ham, faqat arzonlashtirilgan narxda, bularga nisbatan ancha arzon. Tanishtiravering, bu necha qavatli, bir qavatli? Albatta, bu shtampovka pechat darvozamiz. Endi bizda asosan bunday narsada syomkada qaysi darvozani qo'yadigan bo'lsangiz, zakaz shundan bo'ladi. O'tgan safar shu darvozamiz zo'r chiqqan, mana ko'ryapsiz, hammasi Samarqand fason bo'lib ketdi, ko'pi. Shtampovka darvoza ham yasab beramiz, bizga farqi yo'q, arzonini ham, qimmatini ham, endi klient talablariga qarab. 320 ga 320 bo'lgan pechat darvozamiz, profillari 1-uchlik. Xo'p, listimiz 1-1 stenkada qo'yilgan, kvadratini 500 ming so'mdan yasab berganmiz buni. Bu darvozani 350 ming so'mdan boshlab yasasa bo'ladi. Imkoniyati bor. Faqat o'sha materiali yupqalashadi. Pechat darvozani listini stenkasi parashlashadi. Masalan, eng parashi nechi bo'ladigan bo'lsa, 0.8 bo'ladigan bo'lsa, 0.8 bosamiz. Profilni ham 1li, 1-1li stenka bosamiz. Litrovka devo kraska sep beramiz. 350 minggacha arzonlatsa bo'ladi. Xo'p, buni 650 ming, 700 ming so'mdan eng qalin materialda ham qilsa bo'ladi. Variant tashlab beramiz. Shu darvoza yoki qalin, narxi shunga qaraladi. Albatta, shu darvozamiz ham masalan, ko'rinishi bir xil, narxi 3 xil bo'ladi. Klientga tushuntiramiz. 3 xil variant. 1 200 ming so'mdan boshlab 1 100 000 so'mdan ham yozsa bo'ladi. Men aytaman, 1 100 000 so'mdan 2 qavatli holati 1 350 ming so'mgacha. Shunaqa material ishlaydi. Farqi shunda, qaysi biridan desam, hammalari shu asosan qalin materialni tanlashgan bundan tashqari. Boyagi gap yana shtampovkadan bitta yasab berasiz. Albatta. 200 ming so'm. 200 ming so'mdan endi aytdim, o'zimiz masalan sharoitimizdan kelib chiqib 200 ming so'mdan yasab o'rnatib beramiz, faqat vodiyning ichiga hozircha. Xo'p, bo'lmasam sizga telefon qilishadi. Sex mana shu yerda ko'rsatishamiz. Sex, xo'p, adresimiz Namangan shahri, Lola Jahon bozoridan bir ostanovka pastda joylashgan. Kelishadigan bo'lsa lakasta tashlab beramiz. Vodiydan bo'lishadigan bo'lsa yo Voqadan bo'lishadigan bo'lsa lakasta tashlab beramiz. Kelib seximizni ko'rib, bemalol hamma ishlarini ko'rib olishlari mumkin. Ko'rib turib, mana jivoy holatda zakaz berishlari mumkin. Xohlagan mahal kelib, bo'layotgan ishlarni tekshirib turishlari ham mumkin. Seximiz eshigi har doim ochiq. Gap yo'q. Bo'lmasam, nomerni jivoy holatdan aytavering. Xo'p, nomerimiz birinchisi 88-li 184 22 22 o'zimning nomerim.
Hop, ikincisi Şerigim Abdumajid bor. Ukşi numarlı 93'li 677 77 07. Dostlarım, xuddi shu numarlarni mana bu yerga yozib qo'yilgan. İstagan vaqtingizda telefon qiling, adresni topa olmasangiz, lokatsiya tashab berishadi. Ya'ni geopozitsiya shu geopozitsiya orqali kelib, o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rasiz. Zakaz berasiz. Biz esa ko'rsatuvni mana shu yerda yakunlasamiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog'-salomat bo'linglar.